Demek biz edit modda bir kança funksiyalar ko'rib chiqdik. Endi ana shu funksiyalar yordamida bitta loop poli yasab ko'ramiz. Bu loop poliimiz hayoliy o'zimiz qilib ketaveramiz. Razmer shart emas. Shuning uchun razmerga uncha anaqa qilmaymiz. Qolgan narsalarni aytib ketishga harakat qilaman. Demak, kub qo'yamiz. G, Z, 1, ya'ni 1 metr yuqoriga ko'tardi. Ya'ni mana roving olib kelib berdi bizga. O'zi 2 metr bo'lgani uchun teng yarmidan 1 metr tepaga ko'tarib berdi. Keyin buni scale edit modga o'tamiz. Tabni bosib, birni bosamiz. Yuqori tarafini tanlaymiz. Agar mana bunday turgan bo'lsa, mana bunday tanlasalaring, bu taraf tanlamagan bo'ladi. Shift Z'ni bossak, uni orqa tarafini ko'rsatib beradi. Yoki bo'lmasa Shift Z'ni yana bitta bosib ko'rsatmay qo'yadi. Bunaqa paytda orqani tanlamaydi. Ko'rinib turgan joyi tanlaydi. Agar bizga ham u ham bu kerak bo'ladigan bo'lsa, Alt Z'ni bossak, ikki tomonda ham yaxshi ko'rsatar. Xo'sh. Buni GZ qilib, taxminan mana shuncha olib kelamiz. Alt Z bilan yaxshilab ko'rinadigan qilib qolamiz. Keyin bunga hozir biz birinchi archa yasaymiz. Shift A silindr qo'yamiz. Silindrda mana shunaqa nastroyka chiqadi. Ko'rinmagan bo'lsa mana bitta bosasizlar. Mana shu 32tani 16ta qilamiz. Bizga 16ta yetadi. Ya'ni ularni segment o'rtada tashlangan aynalar qirralar soni. Radiusni 0,2 qilamiz. Nuqta 2 qilamiz. Ko'p ekan. 0 0 nuqta 0 5 qilib ko'ramiz. Bu ham hozirroq qalinlik qiladi. 0 nuqta 0 3 ekan. Shu narsa ketadi. Mana bu balandligi, balandligi 0 1. Kichkina ekan. 0 0 2 ekan. Mana biz qo'yib olgan silindrimiz. Buni yuzasiga olib chiqamiz. GZ yuqoriroq ko'taramiz. Mana bu magnitdan, bu magnit panellari. Shundan mana bu vertex tanlaymiz. Bu tanlagan modelimizni G ni bosamiz, Z ni bosamiz. Ko'tarib tushadi. Ya'ni buni yuzasiga to'g'ri olib kelish uchun bilamiz hozir mana bu yerlarda mana shu mana bu kubimizda vertexlar bor. O'sha vertexni bittasini ko'rsatib o'shani yuzasiga yopishib oladi. Ya'ni mana bu yerda, mana bu yerlarda, mana bu yerlarda vertexi bor. G, Z qitirildi. Bitta bossak magnit yonib qoladi. Mishkani o'sha vertex to'g'riga olib kelsak yonadi. Agar tagiga qilsak tagiga ham kirib ketaveradi. Ya'ni narigi mana bu modelimiz mana shu yuzasini to'g'ri topib olib keladi. Biz ishimizni tez yengillashtiradi. Qittirildi bir ro bosib qo'yib yuborsangiz magnit yonib o'chadi. Qittirildi bosdim va mishkan chap tomon bosdim. Ya'ni mana yuzasiga o'tirdi. Buni yuqoridan qaraymiz. G ni bosamiz. Yuqoridan qarab G ni bosdim. Shu yerga taxminan qo'yamiz. Keyin bu archamizni ustuni bo'ladi. Asosi. Keyin klon tanlaymiz. Bu yerdan segment 16'da radius kichaytiramiz. Xo'sh, balandligini ham taxminan qilaveramiz. Iloji boricha kichkinaroq. Adashtirib yubormasdan GZ nuqtani kontrolni bitta bir ro bosib olsak mana mana shu mana shu yerdagi bir tekst ko'rsatib shuni to'g'risiga olib keladi. 7 ni bosdim, G ni bosib buni ustiga olib kelamiz. Shift Z ni bosib wireframe anasiga o'tamiz. Mana ko'rinyapti. O'rtasiga qo'yamiz. Shift Z'ni yana bosdim. Endi har doim aytavermayman. Mana shu rejimga o'tayotganda o'zi mana bilinadi. Shift Z'ni o'ynatib
bitta bitta bossam o'taveradi. Mana bir dana kursiga bo'ladi. Mana. 7 tane bossam. Ortasiga qo'yamiz. Tabni bosdim. Ya'ni mana shu obyektni bizga mana tagidagi yuzasi kerak emas. Qattiq xani bosamiz o'chirib tashlash uchun. Bu yerda har xil narsalar chiqadi. Face'di, ya'ni face bo'lgani uchun face'ni o'chirib tashlaymiz biz. Mana, o'chdi. Endi birni bosamiz. Bulardan bitta bitta tanlab chiqamiz. Bitta tashib, bitta tanlab. Bu qilayotganlarimiz taxminiy bo'lgani uchun sizlar ham qo'ldan kelgancha qilib ketaverasizlar. GZ qilib pastga tortdim. Scale'ni bosamiz. S'ni. Bizga sal kattaroq ochib beradi. Birni bosdim. Mana bu yerdan bular tanlaymiz. Yuqorisidagini. Bularni ham scale katta scale kichraytiramiz ozroq. Ko'rinish mana shunaqaga olib keldik. Yuqoridagini ozroq tushirsak bo'lar ekan. O'zi bu yerda bitta vertex bor. Ozroq tushiramiz. Mana balandroq qo'yib hozir ko'rinishini olib kelish uchun asosiy mana bitta shunaqa qilamiz. Endi buni ko'paytiramiz. Bu tanlab bitta obyekt tanlab olamiz. Alt D Z o'qi bo'yicha Z'ni bosamiz. Ozroq pastga tushiramiz. Keyin yana scale bosamiz. Kattartiramiz. Yana bitta Alt Z Z pastroq. Alt Z scale yana. Mana shift bilan mana ikon tanlaymiz. Pastroq tushib ketgani uchun yuqoriroq ko'tarib qo'yamiz. Rot aylantiramiz bularni. Bir xil bo'lib qolmasligi uchun, bir xil joyda turmasligi uchun. Mana R Z o'qi bo'yicha ozroq. R buni tanlaymiz. R Z o'qi bo'yicha ozroq aylantiramiz. Bo'ldi, shunday turadi. Mana oddiy archamizni yasab oldik. Menimcha bu sal qalinga o'xshayapti. S'ni bosamiz. Shift Z'ni bossak faqat Z o'qi bo'yicha ingichka qilib beradi bizga. Hop. Mana endi bularni bitta obyektga olamiz. Hammasi alohida bo'lib ketmasligi uchun tanlaymiz hammasini. Agar bu ham qo'shilib sizlarda tanlab ketilgan bo'lsa, misol uchun mana bunday hammasi tanlab ketilgan bo'lsa, Ctrl bosib turib yana buni tanlab olsak, buni o'chirib beradi bizga. Faqat mana shu qoladi. Keyin bularni bitta obyekt qilish uchun Ctrl J'ni bosib olsak, hammasi mana bitta obyektga aylanadi. Ya'ni buni alohida alohida tanlab o'tirish kerak emas. Ya'ni edit modga o'tganda hammasi bitta obyekt bo'lib ko'rinib turibdi mana. Buni kerakli joylarga ko'proq qilamiz. Ya'ni Alt D bilan Alt D bu ko'proq qiladi, lekin bir biriga ta'sir qiladigan qilib kopya qilib beradi. Mana bu yerga qo'yamiz. Yana Alt D yoniga qo'yamiz bitta. Alt D bosamiz uni orqasiga mana bu yerga. Mana bu yerga. Mana bu yerga. Mana qo'yib tashlaymiz. Keyin bularni ozroq kichaytiramiz. Hozir mana shuni ham tushuntiraman. Bu origin deyiladi, ya'ni mana o'rtadagi hozir qiladigan ishimiz origin bilan ishlash bo'ladi. Mana o'rtadagi yashil kimdadir sariq bo'ladi. Mana temam boshqacha bo'lgani uchun yashil ko'rinyapti. Mana shu narsani obyektni markaziga o'qiga olib kelamiz. Ya'ni mana mishkani o'ng tomonini bosdim. Mishkani o'ng tomon bosdim. Set origin'ga kirdim. Origin to geometriga bossak mana aynan nuqtasiga olib keldi. Qarasak bularimiz pastga tushib qolibdi. Shift bilan bitta bitta tanladik. GZ ko'tardim. GZ mana bu vertex ko'rsatib o'rgandim. Kontrol bilan mana shu yerga yana ustiga chiqdi. Endi nima qilamiz? Endi buni kichraytiramiz. Bittasini kattartir, bittasini kichraytiramiz. Scale. Buni kattaroq. Oy.
Buni kichikroq yana. Buni kattaroq. Buni o'zlaring xohlaganday qilaverasizlar. Keyin oxirida nima qilish esdan chiqmasin, jiz yiqib turib, jiz yiqib bunga yerda turganda qilib qo'yish kerak. Misol uchun mana bular kirib ketdi. Jiz. Endi bu o'rganish uchun yana ko'rsatib ketyapman. Xo'sh, daraxtlarimiz bo'ldi. Endi uyimizni yasaymiz. Uyimizga bitta kub olamiz. Yani kubimiz katta bo'ldi. İçide hop ketyapti narsalarimiz. Mana shuni 0 nuqta 2 ni bosib borsak, mana shuncha kattalik qilib beramiz. 20 santimetr. GZ ko'taramiz balandroqqa. GZ mana bu. Tekis kontrolni bosib olib yana vertex tanlab olsak, mana shuni ustiga qo'yib beradi. Klaviaturadan numpad raqamlar 10 qo'lda nuqta bor, o'shanga bosamiz, yaqinlashtirib olib kelaveradi. Buni sal uzunroq qilishimiz kerak, ya'ni mana Y o'qi, Y o'qicha scale qilamiz. S Y ozroq uzaytiramiz. Uyimiz uzunroq bo'lishi uchun yuqoridan qarab o'rtada ekan, yaxshi yaxshi turibdi. Demak, tabni bosamiz, bunga kirib Ctrl R ni bosyapman. Keyin mana ya'ni lupka tashlil qilamiz. Buni ko'rib chiqdik. Mana shu edge'ni ko'rsatib olaman. Bitta tashlilda mana yana bitta bosaman. Shu yerda qotadi. Ikkini bosaman mana. Yaxshiroq ko'rinish uchun. Ikkini bosib mana shu tepadagi yuzani ko'ra ana qilamiz. Tanlab olamiz. Cheesy. Ya'ni edit modda mana shakl berib boshladik uyimizga. GZ bilan ozroq ko'tardik. Keyin Ctrl R bilan mana bu yerga olib kelib olamiz bitta. Ya'ni tom yana bitta qilish uchun uchta bosamiz. Mana shu yuzani tanlaymiz. Bu yuzani ham tanlaymiz. Shift bilan, ya'ni shift bilan. Keyin mishkani o'ng tomon bossak, extrude face along normals deganiga basamiz. Mana mishkani sal qimirlatsak. Mishkani chap tomon bitta bosib yuboramiz. GZ qilib sal pastroq bosib tortib qo'yamiz. Mana endi uyimizni tamamen tayyor. Bunga endi bitta eshik, bitta deraza ham yasaymiz. Buni qanday qilamiz? Buni mana shu uchni bosamiz. Uchga o'tib oldim yuzani tanlashga. Bu yuzani tanlaymiz. I'ni bosamiz. Insert ya'ni buni ham ko'rib chiqdik. I'ni bossak mana qo'yib berdi. Mana shuncha qilamiz razmerini. Keyin bo'lgandan keyin bizga oynaga o'xshagan yo'q. Buni GZ qilib ko'tarsak bo'ladi. Keyin buni razmerini beramiz. Misol uchun Y o'qiga, mana Y o'qiga uzunroq S ni bosib, Y ni bossak, ya'ni scale qilib beradi. Mana bizga oyna razmeri bo'ldi. Bunda hozir ko'rinmayapti edit modda. Ko'rinish uchun buni qanday qilamiz? Yana bitta i'ni bosamiz shu yuzani tanlab. Qotirdim mishkan chap tomonini bosib. Endi uchta bosyapman. Mana shu yuzani tanlab chiqamiz mana shu yuzalarni. Keyin sal o'zimizga qulay tarafga qarab e ni bosamiz. E extrude ya'ni. Agar sizlardan tez kirib chiqayotgan bo'lsa shift bosib tursalaring sekinroq harakatlan, sekinroq chiqaradi. Ya'ni mana shuncha chiqaramiz biz. Bo'ldi. Mishkani chap tomonini bosdim, qotdi. Bizga mana shunday ko'rinyapti. Xo'sh. Mana bu yerdan buni yoqib qo'ysam ko'rinadi yaxshiroq. Xo'sh, endi buni o'rtasiga
manamdan ko'chirib shift in bosdim, ya'ni buni tanlab olib, ya'ni mana ctrl z orqaga, mana shuni tanlasak ham bo'lar ekan, bunisini ichki tarafini mana shuni tanlab shift in bosamiz, mana copyright qildi. Buni y o'qi bo'yicha copyright qildingiz, shu yerda qo'yamiz taxminan. Keyin xuddi shu yuzani yana ekstrud qilamiz. Ana bo'ldi. Endi buni yuzasini ham tanlaymiz. Yo'q, o'zi misol uchun mana o'zida turaversin. Mana shu mishkani mana shuni ustiga olib kelamiz da L ni bossak, ya'ni bizga mana shuni hammasini tanlab beradi. Mishkani o'ng tomonini bosib qaytarib joyiga qo'yib qo'ydim. Xo'sh, keyin mana shuni yana bitta kopirovat qilamiz, ya'ni shift D bilan. Shift D bosdim, mishkani qimirlatsak mana ko'chirib berdi. Mishkani o'ng tomon bosib joyiga qaytarib qo'yib qo'yamiz, lekin kopirovat bo'lgan o'sha narsa tayyorlan klon bo'lgan уже. Hozir buni aynaltirishimiz kerak. R ni bosamiz, x o'qi bo'yicha, ya'ni x mana qizil chiqib turibdi. 90 yozsak 90 grad aynaltirib beradi. Mana Enter bosamiz. Buni qanday uzaytiramiz? Oddiy, buni yo'li oddiy. S ni bosamiz, Y bossak. Mana bizda mana shunaqa holat bo'ldi. Endi eshigini qilamiz. Xo'sh, eshikni alohida yasab qo'yaveramiz. Mana yerdan Shift-ni bosamiz. Kubi qo'yamiz. Oxirgi marta nastroykamiz mana sahran bo'lib qo'ygan, shuning uchun shuncha kichkina chiqildi, bo'lmasa katta bo'lib chiqib ketib qolishi mumkin. Chiqib ketsa ham zarari yo'q. Xo'sh, GZ bilan mana bu yergacha ko'taramiz. GY bilan olib kelamiz. Kichraytiramiz, ya'ni Y o'qi bo'yicha buni razmerini beramiz. S Y. Yuqa qilamiz eshik qalinligida. Nasirik. Bu uchini mana buni uchiga to'g'rilaymiz, ya'ni GZ kontrolni bitta bosdim, mana to'xtadi. Mana shu joyga olib kelib berdi. Yuqoridan qaraymiz. Endi GY mana Y yo'nalish bo'yicha mana bu nuqtani oldiga keldingiz. Mana keldi. Endi SX qilib yana kichraytiramiz. Yana scale qilamiz desak, agar scale z qiladigan bo'lsak, mana tagi ko'tarilib ketyapti, shuning uchun tabni bosib edit modga o'tib birni bosamiz. Mana shu yuqoridagilarni tanlaymiz, hammasini tanlaymiz, bironta qolib ketmasligi kerak. GZ bilan pastroq tortib qo'yamiz, shunda mana tagi ko'tarilib ketmaydi, ishimizga ham osonroq bo'ladi eshikni yasab olishimizga. Xo'sh, bu menga qalindek ko'rinyapti. S Y o'qi bo'yicha kichraytiramiz, hali ham bo'ladi. GY bilan yana bitta yopishtirib qo'yamiz. Endi yana tabni bosamiz, uchni bosamiz, mana ya'ni face rejimga o'tib olib, keyin bu yerdan insert qilamiz, ya'ni buni yuzani tanlab i harfini mana shunaqa narsa qilib beryapti. I'ni bosamiz. Keyin ekstrud ichkariga. Ho, buni ruchkasini yasaymiz. Yana bitta kub chaqiramiz. Bularni kichraytiramiz, sini bosib juda kichkina qilamiz. GZ bilan ko'taramiz. GY bilan yoqib olamiz, o'zimizga tortib. Buni qanday yasaymiz? Birni bosdim. GZ scale yana kichraytiramiz. G bilan mana shu yerga olib kelamiz. Xo'sh, yaqindan qaraymiz, ya'ni numpadni bosdim, mana numpadni juda yaqin bo'lib ketdi.
juda oddiy qilib yasab qo'yaveramiz. Tabni bosamiz. Bu yuzani tanlaymiz. Yuzani tanlaymiz. Extrude bosamiz. Mana shuncha yetadi. Pastni tanlaymiz. Extrude bosamiz. Yana bitta extrude. Bu yüzden tanlaymiz. Extrude. Mana shunaqa payti uzun bo'lib ketdi yo katta bo'lsa ham mana shu yerda уже extrude qilgan paytimiz boshqarayotgan payti kontrol bosmani bossak bizga yana o'shancha rasmni qilib beradi. Xo'p, mana bizda hozir ruchkamiz chiqdi, faqat bunga ozroq ishlab beraveramiz. Ya'ni o'rgangan amallarimiz qo'llab ham ketaveramiz. Ya'ni ikkini bosib hozir bu yerda bu qirrani tanladim. Bunisini ham tanlayman. Keyin Ctrl B'ni bosib yuboramiz. Mishkani ozroq tortsak bizda mana shunaqa narsa bo'ladi. Mishkani aylantirsak mana bunaqa segment qo'shib yumshatib ham beradi. Endi buni mana bu qirraga olib kelsak bo'ladi. G Y nuqtani ko'rsatdim, lekin bu tiymadi. Bizga mana bu nuqtaga olib kelish kerak. G Y mana shu nuqtaga. Mana endi tiydi. Buni kichraytiramiz ozroq. Sana bosib. Kattadek bo'lmayapti. Mana endi bo'ladi. Endi nima qo'shamiz? Endi reshetkalar atrofiga reshetkalar qo'yib chiqamiz. Buning uchun yana kubni chaqiramiz. Kichraytiramiz buni. Cheesy. Yuqoridan qaraymiz. Atrofiga qo'yib olamiz bitta. Mana shu yerda misol uchun. S, X bilan qalinligini qo'yib olamiz. Reshetkamiz yuqori bo'ladi ancha. Dastlab. Mana uyga nisbatan qarab qo'yamiz. S, X. Mana shuncha yetadi deb o'ylayman. Yuqoriga ko'tarib. Cheesy. Va mana nuqtani ko'rsatib olamiz. Bitta taxtasini yasaymiz birinchi o'rinda. Bu qalin. S, Y bilan kichraytiramiz. Xo'sh, hozir bizda bu balandligi past. Yana edit modga kiramiz. Tabni bosib, birni bosib, mana ustidagi yuqoridagi vertexlar tanlaymiz. GZ qilib balandroq qilamiz. Mana shuncha yetadi. Xo'p, bizda hali ham qalinga o'xshayapti. SX qilib ingichka qilamiz mana. Mana endi o'xshadi. Tabni bosamiz. Ctrl R'ni bosib o'rtasiga bitta segment tashlaymiz. Ikki marta bosib yuborsam qotadi. Mana shu ikkita nuqtani tanlaymiz. GZ qilib ko'tarib qo'ysak mana bunaqa shaklga keladi. Buni nima qilamiz endi biz? Hozirroq modifikatorlar bilan ham ishlaymiz. Eng oddiyi mana ключchaga bosamiz. Ya'ni bu obyektimiz tanlab, orqasidagi tanlab ketdi, buni tanlab add array. Array bosganimizda bizga hech narsa bo'lmagandek tuyuladi, lekin bizga hozir x o'qi bo'yicha bizga 2 ta qilib berdi. Bizga x emas, y o'qi, mana yashil y o'qi bo'yicha mana y ga 1 yozamiz. Bu x ni 0 qilib qo'yamiz. Mana bizda yonma yon bo'ldi. Bu juda yaqin, orasini ochish kerak. Bir emas, demak 2 yozib ko'ramiz. Mana 2 yaxshi ekan. 2. Buni 2 qildikda sonini 3 ta qilamiz. Mana 4 ta qilamiz. 4 ta. Xo'p. 4 ta bo'lgandan keyin buni mana bu yerga bosib Ctrl A ni bosib yuborsa ham bo'ladi. Shunday mana shu yerga kelib, yoki bo'lmasa mana shu yerdan apply qilib olamiz. Ya'ni mana shu holatda hozir biz edit modga kirsak, ya'ni bittasini o'zgartirsak, qolganlariga ham ta'sir qiladigan bo'lib turibdi hozir. Ya'ni apply bo'lmagan mana shu modifikatorimiz yuzaki ishlab turibdi. Buni apply qilib qo'yamiz, boshqa bizga kerak emas. Hammasi bitta obyekt bo'ldi, ya'ni hammasi alohida alohida. Mana bittasini o'zgartirsak, qolgan joyida turadi.
Hop, keyin. Mana shundan. Mana shundan. Bittasini tanlab olamiz. Shift Z bilan. Mana shuni hammasini tanlab oldik. Keyin Shift D bilan copyright qilamiz. Mishkan, mana ko'rsatish uchun men mishkan qimirlatdim. Yana o'ng tomonini bosib yuboramanda joyiga qaytaraman. Keyin pana bosamiz. Ya'ni tanlagan obyektimizni alohida ajratib olamiz. Boya Ctrl J bilan qo'shishni qiluvdim. Endi ajratib olishni ko'rsatyapman. P'ni bossak, ana ajratib berdi. Tabni bosamiz. Shift C bilan qaytib oling. Tabni bosganimizda ikki ham tanlanib turibdi. Mana bitta. Ustma ust turib qo'ygan endi bu yerda. Ko'rish uchun mana siljitdim. Buni endi tabni bosib yuqoridagisini tanlaymiz. G, Z bilan mana bu yuziga olib kelib qo'yamiz. Bu ichidagi endi bu kiygani bilan lekin boyagi biz ishlatgan obyekt mana joyida turibdi. Ya'ni buni beliga qo'yishga, qotirishga qilyapmiz. Ikkini bosib mana o'rtadagini Shift Alt bilan bitta bosvorsak aynalasiga bizga tanlab beradi. Keyin buni Ctrl X bilan o'chirib yuboramiz. Yana Tab bosamiz. Keyin buni X o'qi bo'yicha 90 gradus aylantiramiz. Rotate X 90. Ana, endi yuqoridan qaraymiz. Buni G Y qilib bularni ustiga qo'yamiz. Yetmasa S Y bilan cho'zib qo'yamiz. Mana bizda mana bunaqa narsa chiqadi. G Y bilan yana siljitib qo'yamiz. Keyin buni yana bitta copyright qilamiz. Sal pastroq qo'yaylik birinchi. Shift D bilan Z o'qi bo'yicha ko'taramiz. Bizda mana bunaqa reshetka paydo bo'ldi. Mana bu aynalishini nima qilamiz? Bularni Shift bilan ikkovini tanlab G X o'qi bo'yicha sal bu yoqqa chiqarib qo'yamanda G X bo'yicha mana shu nuqtasiga tekkizib qo'yamiz. Mana. Endi bularni hammasini yana bitta obyekt qilib olamiz. Buni tanlaymiz. Bu alohida obyekt mana alohida. Buni tanlaymiz va buni tanlaymiz. Tanlab bo'lgandan keyin Ctrl J'ni bossak hammasini bitta obyekt qilib qo'ydi mana. Ya'ni bitta edit modga kirsam hammasiga birdaniga kirib ketadi. Mana reshetkamiz yasab oldik. Endi 7'ni bosamiz. Yuqoridan qaraymiz. Mana yuqoridan qaradik. Buni atrofiga qo'yib chiqamiz endi. Xo'sh, endi Shift D bu o'sha Shift D'ni ham sal tushuntiray. Agar Shift D qilib turib, mana X o'qi, Y o'qi bo'yicha Shift D qildim. Edit modga kirib, misol uchun buni vertexini ushlab olib turib G bilan qimirlatsam mana bu o'zi ishlayapti. Agar sizlarda ham kompyuterlaring bunday qotib ishlayotgan bo'lsa saqrant qilasizlar proyektlaringni, ya'ni saqrant qilayotganda fayl bo'lsangiz Ctrl S mana saqrant bo'ldi. Agar chiqsa boshqa narsa chiqsa mana bunaqa narsa chiqsa nom berib keyin save as shu yerga saqrant bo'ladi. Keyin mana yaxshi ishlaydi qotmasdan. Hozir qotgani uchun man Ctrl Save qilib chiqdim. Demak aytmoqchi bo'lganim boya Shift D ni bosganimizda copyright qilgan payti bir biriga ta'sir qilmaydigan copyright qiladi. Ya'ni o'zgartirsa bunga ta'sir qilmaydi. Agar buni mana misol uchun mana shuni yana bitta copyright qilamiz. Ya'ni Alt D bilan copyright qildim. X o'qi bo'yicha yo'q, Y o'qi bo'yicha mana yerga tur deymiz. Siljitamiz. Tabni bosib buni mana bu ikkovini qimirlatsak mana ko'ryapsizlar bu ham tanlanib turibdi. G'ni bossak mana bir-biriga ta'sirchi. Lekin obyekt modda misol uchun obyekt modda kattartirib kichraytirsa farqi yo'q. Bir-biriga ta'sir qilmaydi. Yo, lekin edit modda bir-biriga ta'sir qiladi. Shunday qilib modellarimizni Alt D qilib chiqamiz. Ya'ni Alt D qilganda ham bizni sahnamiz katta bo'lib ketmaydi. Agar poligonlar soni ko'payib ketsa, misol uchun mana bu yerda trees deb turibdi. Poligonlar deydi yoki mesela mana faces mana shular hammasi ko'payib ketsa kattaroq proyektlar qilsalaringiz 1 million, 3 million, 10 million bo'lib ketadi. O'shanga qarab kompyuterimiz
og'irlasha boradi borgan sari, o'shani hisobiga kompyuter qotadi ham keyin. Mana shuni ko'p ko'payib ketmasligi uchun biz alt didan foydalanamiz. Alt di bilan agar o'zgartirmaydigan bo'lsak. Demak 7dan qaraymiz yuqoridan. Alt dini bosamiz. Y o'quvchi shu yerga. Alt di. Xo'p, X o'quvchi. Rotate qilamiz 90. G Y sal beroq. E X beroq. Alt di X. Alt di X. Alt di X. Hop, endi Alt D mana bu yerga qo'yamiz. Rotate Z o'quvchi 90. Agar chap bo'lib qolsa minus bitta bor so'rasalaring, mana bunaqasiga qo'yib beradi, ya'ni mana oldidagi taxtalari bu tashqariga qarab turish uchun. T bilan mana bu yerga taxminan qo'yamiz. Alt D Y o'quvchi beroq. Orasi yaqin qoldi G Y. Alt D Y. Alt D Y. Hop, endi uyimizga g'ishchalar terib chiqishga harakat qilamiz. Shift A kub. Bizda kubimiz mana katta bo'lib ketibdi. Kirib chiqqan sababi buni 0 nuqta 0,5 qilamiz. Mana kichkina qilib beradi bizga. Bu ham katta ekan. Nuqta 0,1 qilsak manimcha yetadi. GZ ko'tardik. GY g'isht qalinligi bo'ladi. Faqat buni scale kattaroq qilamiz. Scale Shift Z qilsak shunaqa qilib beradi. Xo'sh, scale Y qilamiz. Mana xo'sh bo'ldi. Ya'ni yuqorida, yo'q, yuqorida emas, birinchi yerga qo'yib olaylik. GZ bilan mana bu chekka mana yerga yotdi. Hop, ham balandligi baland deb o'ylayman. SZ scale Z kichikroq qilamiz mana. Endi buni yuqoridan qaraymiz. Mana bu yerga olib kelamiz. Bundan array beramiz. İkkita x o'quvchi debdi. Buni orasini sal kattaroq qilamiz. Ya'ni 1 3 ekan. Ya'ni yozsak bo'ladi 1 nuqta 3 qilsak mana shuncha oraliqda bo'ladi. Soni mana ko'proq beramiz. Ya'ni bir xil bermaymiz hammasiga. Shuning uchun buni hozir kamroq beramiz. Boshlanishiga 7dan 7ni bosib yuqoridan qarab olamiz, yaqinroq qo'yamiz. Kichraytiramiz, bittasini kichraytirsa hammasi kichrayib ketadi. Alohida bo'lib. Mana shu bo'ladi. Endi buni Shift D bilan Y o'quvchi sal bu tarafga qo'yib olamiz. Orasini yaqinroq qilamiz. Buni sonini misol uchun endi 5 taqsak bo'ladi. GX bilan yana o'rtaga qo'yib qo'yamiz. Shift D bilan Y'ni bossak yana yuvilib beradi. Buni son bu sefer 4 ta qo'yamiz. GX bilan sal bu tarafga qo'yamiz. Uzoq kesdi GY. Shunday qilib mana bu yerlargacha taxminan olib kelamiz. Shift D Y 6 saqlamiz bu sefer. G X Shift D Y 8 7 bo'lasa G X. Endi bularni tanlab Shift D Y mana bu yerga buni tanlab mana buni tanlab buni oshiramiz endi. Xo'sh, buni oshiramiz endi.
tushunyapsizlar, bu alohida obyekt bo'lgancha hamma modifikatsiyasi ham qo'shilib bularga ham ta'sir qiladigan bo'lib qolgan. Buni tanlaymiz, ko'proq qilamiz, 10 ta qilamiz. G x hop, shunday qilib ko'proq qilamiz endi. Mana ularni hammasini tanladim men. Shift yiqib y o'qi bo'yicha nashaga qo'yamiz. Buni tanlayman. Buni ham ko'paytiramiz. G x ko'paytiramiz. G x buni ham ko'paytiramiz. Kamera o'p qoldi. Ikkita x buni mana shunaqa ishlarda erinmasdan qilish kerak, sababi odam keyin tezroq o'rganadi, boshqarishni, umuman funksiyalarni tushunib boshlar, takrorlash bu tezroq o'rganadi, keyin esdan ham chiqmaydigan bo'lib qoladi. Mishkani bosib turib yurg'izsa ham ko'payib kamayadi, o'ng tomon chap tomonga siljitsa ham. Gx raqam bersa ham bo'ladi, 13 gx 13 gx 15 gx mana shunaqa. Xo'sh, bizda mana bu narsa mana kopirovat bo'lib qolibdi, shift bo'lib ketibdi, qo'shilib ketgan boya biz kopirovat qilgan payti, bizga bu kerak emas. Mana shuni o'chirib tashlaymiz, x bosamiz, delete bosamiz, o'chib ketadi. Ho'p, buni endi mana shularni mana buni shift y qilib qo'yganimizdan keyin boshqa narsani bosmasdan sh shift bilan r ni bosib yuborsak yana shundan qo'yib beradi. Xuddi shundan shifter shifter mana bir xil o'rtada bittasini tanlamagan uchun qolib qoldi. Mana bularni tanlab, buni tanlab, buni tanlab, shift t bilan y bosib mana bu yerga olib kelamiz. Xo'sh, buni tanlab shift d y bundan endi bir ikkitasini buni tanlaymiz, buni tanlaymiz, keyin buni apply qilamiz, ya'ni modifikatorni qabul qilamiz. Buniki bo'ldi, bunikini ham qabul qilamiz, sababi orasidan hozir bir ikkitasini o'chirib tashlaymiz. Yuqoridan qarab tabni bosamiz, shift zni bosdim, mana bularni tanlab, misol uchun x vertex, mana bularni tanlab x vertex. Xo'sh, endi bularni tanlab tabni bosdim, buni tanlab x vertex shift bilan qo'shib tanlab oldim, shift x vertex. Qolganlarini ham shunday qilib chiqinglar, xohlasalaringiz. Mana shu yetadi deb o'ylayman. Yana kimdir xohlasa yana boshqa narsalar qo'shish mumkin. Endi bu narsaga biz nima qo'shamiz? Endi tosh qilamiz, tosh yasashga harakat qilamiz. Mana bu yerdan hozir biz ekosferdan sferani qo'yamiz, mana katta skel kichaytiramiz. Cheesy cheesy mana shu nuqtaga tushsin deymiz. Yuqoridan qaraymiz, g'ni bosib mana shu yerga qo'yamiz. Buni shaklini o'zgartirish uchun sx bosib mana bunaqa shaklga olib kelamiz, sy bilan sal mana bunaqa yumaloq shaklga olib kelamiz, o'zini kichraytiramiz, scale bilan katta ko'rinyapti.
Ne, yani shift T bilan kopya qilamiz. Y o'quvicha bunu rotate Z o'quvicha 90 gradusga buramiz. Keyin buni ham scale kichraytirib yuqorida mana yoniga qo'yib qo'yamiz. GZ bilan mana bu balandlikda tursin. Bu ham GZ yerga tegib tursin. GY mana endi bizga mana shular yetadi. Endi o't yasaymiz. O't yasashni qanday qilamiz? Endi mana shularni yuzasidan olsak ham bo'ladi. Hop, plane olaylik. Shiftda plane. Mana bizga 2 metrlik qilib berdi. GZ scale yana kichikroq qilamiz. GZ bilan mana shu o'qqa kelamiz. Yuqoridan qaraymiz. G bilan mana bu yerga o'qqa kelamiz. Yaqinidan qaraymiz. Nuqta bilan tapni bosamiz. Bizga mana bu ikkitasi kerak emas. Ikkovini tanlaymiz-da X bos, vertex bos tashlaymiz. Xo'sh. Bularni kichraytiramiz. S. Mana shu juda ham kichkina. Juda ham kichkina qilamiz. S bos. Keyin extrude bosamiz. Extrude. Ya bo'lmadi. Buni 3 bosib qilishimiz kerak. Mana bu yerda toshlarimiz baland bo'lib qolibdi. Keyin to'g'rilaymiz. 3 emas, 1 bosib. GZ. Mana shu yerdan extrude. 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 Mana shunaqa qiyshiq shiyshiq qilamiz hamma joylarini. Yana bitta extrude uchini S bilan kichraytirib qo'yamiz. Mana ikonani tanlaymiz. S kichroq. S kichroq. S. Mana bizda bitta bargimiz hosil bo'ldi. Buni hozir mana origin deganimda o'zini obyekt o'ziga olib kelib qo'yamiz. Set origin. Hamishkani o'ng tomonini bosdim. Set origin. Origin to geometry. O'ziga keldi. Endi xuddi shuni ko'paytiramiz. Buni qanday ko'paytiramiz? Alt D bilan qilsak ham bo'ladi. Alt D. Mana ko'payib bo'ldi. Endi buni qo'yib turib rotate Z bo'yicha 90 gradus buramiz. Keyin scale qilamiz, kichraytiramiz. GZ bilan mana shunga olib kelib qo'yamiz. Ctrl D bosib yubordim, ana qildi. GY bilan mana shu yonida turg'an tursin. GX GY yaqinroq tursin bir-biriga. Bundan ham yana bitta copyright qilamiz. Shift D qilib qo'ydim. Mayli sizlar Alt D qilsalaring ham bo'ladi. X Y bosib bu tarafga qo'yamiz. Rotate qilamiz endi. Minus 45 gradus. Yo'q. Rotate Z o'qi bo'yicha minus 45. Endi bir xil bo'lib qolmasligi uchun. Bir xil qilyapmiz. Scale qilib kattaroq qilamiz. GZ. GZ mana. Xo'sh. Bularni endi biz nima qilishimiz kerak? Mana x o'qi bo'yicha ctrl 3 bosib qarab olyapman. Buni tagini bir biriga yaqinroq qilishimiz kerak. Rotate qilaman. Xo'sh, buni ham 1 bosib rotate qilamiz. Bitta joydan chiqqanday qilib buni endi hammasini talab ctrl j qo'yib bo'ladi bitta obyekt qilib. Keyin buni yana bitta shift d qilib rotate z o'qi bo'yicha ozroq burib qo'yamiz. Ozroq burib sini bosib kichraytiramiz. GZ mana shu endi mana o'tmiz ozg'in o'ziga o'xshadi.
low poly bo'lgani uchun endi soddaroq bu. Buni ham ikkovini ham tanlab qitirilcha qilib yana bir-biriga ulaveramiz. Xo'sh, endi buni kerakli joylarga qo'yib chiqamiz. Mana shu yerga shifti sal kattaroq qilamiz. GZ baland top qoldi. GZ bilan mana yerga qo'yamiz. Xo'sh, mana buni to'g'rilab olishimiz kerak. Hammasini tanlaymiz. Buni qitiril bilan qaytarib o'chirib tashlayman. Mana faqat o'sha g'ishtlarimiz tanlandi. GZ bilan mana buni tanlab olsam, mana yer bilan bitta bo'ladi. Tenglashadi. Bu keyin bunaqa turmaydi aslida. Buni tabni bosib mana bu nuqtasini tanlaymiz. Mana shiftsi bilan bunaqa rejimga o'tdim. GZ qilib mana shun bilan tenglashtirib yuboramiz. Tabni bosib GZ. Mana endi yeri bilan teng bo'lib turibdi. Buni ham xuddi shunaqa qilamiz. Tanlaymiz GZ. GZ. Xo'p, bularda endi boshqa joylarga ham qo'yib chiqamiz. Shift D bilan qitirilcha qo'yamiz buni ham. Bitta qo'yamiz obyektni. 7 ni bosdim, yuqoridan qaradim. Shift D bilan buni oldiga Alt D bilan qilsa ham bo'ladi. Yani kompyuter kuchliligiga qarab qilaverasizlar, hamma o'zi xohlagandek. G ni bosib, Shift C ni bosib tursam Z o'quv bo'yicha ketib qolmaydi-da. Mana shu X, Y o'quv bo'yicha yuradi, ya'ni balandga ko'tarilib ketib qolmaydi. Rotate Z o'quv bo'yicha aylantirib qo'yamiz, chappa qo'yamiz. G Shift C mana shu yerda turadi. Endi hammasi bir xil bo'lmas uchun aylantirib chappa shunaqa qilib qo'yaveramiz. S bosdim. Bu yer tagiga kirib ketdi, adashmasam. Mana kirib ketibdi. GZ'ni bitta yuqoriga ko'tarib olib, GZ'ni bosib mana bu nuqtani olsak yana o'sha yerga tushadi. Xo'p, mana bu o'timizni tanlaymiz. Yuqoridan qarab har xil joylarga qo'yib chiqamiz. Misol uchun mana Alt-D bu yerga, Alt-D bu yerga, faqat rotate bilan ozroq aylantirib qo'yamiz. Alt-D, Alt-D, rotate. Keyin buni scale ozroq kattaroq ham qilamiz. Bu juda katta bo'lib ketgan, yaxshi bo'ladi. GZ. Hop, bularda ham yana birato'la hammasini tanlab Shift D bilan yoqqa qo'yamiz. G Shift Z. Buni rotate Z o'quv bo'yicha. Hop, mana shuni tanlab Shift G X o'quv bo'yicha. S bosib kattaroq qilib qo'yamiz. Hop, GZ yer tagiga kirib qoldi. GZ bularni ham ozroq kattartirik. S GZ GZ qitirilib bosib turibman. Magnit bilan tanlab oldim, bosdim, ya'ni yer tagiga kirib ketmaslik uchun. Mana mana yer bo'ladigan bo'lsa yer tagiga juda kirib ketmadi. Qolgan narsalar ham to'g'ri turibdi. Xo'sh, mana shu qilgan ishlarimiz bugunga yetadi. Endi keyingi darsda material berishga o'tamiz.